Hold. Top vermeyemez. Çizir. Hangi? Kutarı orta gibi. Ha. Bo'ldi. Qo'l ijmanglar buni. Mabilog. Qo'lim qitirib ketyapti o'zi. Yo'q. Out qo'lavoradi. Kimor o'ynaydi gana? Qamandu zarar qilib qoldi. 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 Qamandu zarar qilib Fafat. Pepe. Yeah. Zaşte bir kişi de. Bir daha rekam. Şimdi yavaşım. Bir an fikirleş var herhalde anosmaz. Adam mesleği değil var. Ya şu oynasak bu oldu bize, bitkizemez mi, bitkizemez mi, zor oynasak bu oldu. Siz de yapırsınız, o kadar oldu. Sonra sonra gelmiş başladı ki, bitki boşa suçlu olmalı. Yürü, yürü, yürü. Ne? Riski vereyim, ne? Bu işi yürü. Bana, bana, bana. Sot ya qarab qo'y. Bor ham. Turnut bo'ldi, nima yo'qsa. Odam shu. San bo'lsanglar, san yaxshi. Son kurash uchun jangchida u oxirigacha o'ynaydi u. Ha, manga o'xshaydi. Sizda aql o'ynaydi lekin. Sizda prosta. Siz to'g'ri bo'lsa, siz tez-tez tabirlashasiz. Mana oldi shuni qo'yilardim. Ha? Shunaqa o'ynardim men oldin. Shunaqa tez asabiylashib, asamiz o'ynardim. Hozir bunaqa bo'lmaydi. Siz tez asabiylashib o'ynaysiz. Pas bermaysiz, boshqa bo'lsa. Bizanikida kelishib olaylik-da, shukr qarakalar o'yinda. Iloji boricha himoyani qo'yarmaslik kerak. Bir kishini chiqarish kerak. Asabi bizmasdan chiroyli. Xato qilsa gapirgan u o'sha paytgacha chiqib, bundan keyin shunaqa bo'ladi. Xursand bo'ldi lekin.
او در واسه بی قواده ایو عمل برخص پلاق بیده دیسیز خوصم بولد غازی گپره دو بوله گرم بله منو بله خب گپره دو اصلا همون سلسی گپره من نه غازی اصلا همون رو یه ما اصلا همون یه تیمیز همون سلسی کت قول ایز آنه هم یکی چک کت کیزو چون دو تلفون دو حتی آزاز ما همون اقومی همون چون دو اقومیز با چه اصلاحی دو باش کشون دو قصر میتی یه باره به تو من اصلا همون سلسی گنده شون نخ مش هذا سي انترنت اي اكن ودا تيبش كيرك لا توغرسا لا بلا مثال شنو قلاش ايش كيرك راني ها نو يازل دي بيك براد اويغ تقاد فقط ولا بلا حاضر جاست يا بلا ولا بلا اوچقچاسي يوق اسماعيل اكي اوچقچاسي يوق بو اكلا بلا حاضر وقتيك كم تراد اند راه تراس تراسمه